Istanbulda dunyodagi eng yirik aviatsiya, kosmonavtika va texnologiyalar festivali Teknofest 17-21 sentyabr kunlari bo'lib o'tdi. Bu safargi manzil Otaturk aeroporti. Tadbirning ochilish marosimida Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an festival maydoniga tashrif buyurib, ishtirokchilarga nutq bilan murojaat qildi. Selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Teknofest har yili Turkiya Sanoat va texnologiyalar vazirligi hamda Turkiya texnologiya jamoasi jamg'armasi T3 ko'magida o'tkaziladi. U ilk marotaba 2018-yilda tashkil etilgan va shundan buyon har yili muntazam ravishda Turkiyaning turli shaharlarida va hattoki bugunga qadar Ozarbayjon va Shimoliy Kipr Turk Respublikasida ham o'tkazildi. Bu yilgi festival doirasida 58 ta asosiy va 137 ta qo'shimcha toifadagi tadbirlar o'tkazildi. Dastlabki saralashlardan o'tgan jamoalar 85 million turk lirasidan ortiq moliyaviy qo'llab-quvvatlash oldi. G'olib jamoalar uchun esa 65 million turk lirasidan ortiq pul mukofoti ajratilgan. Teknofest Istanbul doirasida texnologik musobaqalarda ishtirok etish uchun 565 mingdan ortiq jamoa va 1 ming nafardan ortiq ishtirokchi ariza topshirgan. Qatnashchilar va ko'rgazma tashkil etganlar orasida hamyurtlarimiz ham bor. Teknofest ko'rgazmalar maydonida O'zbekiston uchun alohida ajratilgan pavilyon mavjud bo'lib, unda yurtimizning eng ilg'or texnologik kompaniyalari O'zbekistonda ishlab chiqilgan robotlar, dronlar, harbiy texnikalar va dasturiy yechimlarni tashrif buyuruvchilarga tushuntirishdi. Bundan tashqari poytaxtimizdagi Turin Politexnika universitetining alohida stendi ham bor. U yerda ham o'zbekistonlik talaba yoshlar tomonidan ishlab chiqilgan yangi yechimlar ko'rsatildi. Teknofest yillar davomida deyarli 11 million tashrifchini jalb etdi. Eshityapsizmi? Havoda uchib ketayotgan samolyot bilan bog'lanishyapti ratsiyada. Bu yerga keladiganlar aviatsion shou va konsertlarni, sahna chiqishlari va ko'rgazmalarni, master-klasslarni, ilmiy shoular va planetariy, simulyatorlar hamda interaktiv tajriba zonalarini, Turkiyaning milliy dengiz, quruqlik va aviatsiya texnikalari namoyishlarini, bundan tashqari dronlar poygasi musobaqalarini tomosha qilishlari mumkin. Osmonda uchgan solo turk va turk yulduzlari akrobatik guruhlari chiqishlari ham tadbir ishtirokchilarini osmondan ko'zlarini uzmaslikka majbur qiladi. Ayniqsa F-16 qiruvchi samolyotlarining parvozi. Shuningdek, Turkiyaning mudofaa sanoat majmuasining eng so'nggi ishlanmalarini ham ko'rishdi. Atak vertolyotlari, Xurkush o'quv jangovar samolyotlari, Bayraktar TB2, TB3 hamda Bayraktar Akıncı uchuvchisiz uchoqlari, ya'ni dronlari. Eslatib o'tamiz, Teknofest tadbirlariga kirish mutlaqo bepul, faqat oldindan onlayn tarzda ro'yxatdan o'tish lozim. Bu yergi tadbirlarda ishtirok etishga ulgurmadingizmi? Hech qisi yo'q. Keyingi yil ham tadbirlar an'anaviy tarzda davom etilishi rejalashtirilgan. Shunchaki oldindan Teknofestni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar orqali kuzatib boring va sizga ma'qul bo'lgan shahrida o'tadigan tadbirlarda ishtirok etish uchun onlayn ariza topshirib, tadbirga vaqtida yetib kelsangiz bo'lgani. Aytgancha, Teknofestga kichkintoy farzandlaringiz, uka-singillaringizni, jiyanlaringizni olib olsangiz, ular uchun ham ayni muddao bo'ladi. Xullas, Teknofestda ishtirok etishga barchani taklif qilib qolamiz.